Hamma narsani oldik, hech nima esdan chiqmadi. Yo'q. Ha, bolalar bilan gaplashdingmi? Ertalab gaplashdim Daron bilan. O'zlari tushib ketishadigan bo'lgan ular. Men aytib qo'yganman, bozorlik qilib o'zimiz chiqamiz deb. Tezroq boraylik. Toqqa darchada maza qilib dam oldik. Odam zerikib ketdi o'zi. Ketdik. Ketdik. Ketdikmi? Ketdik. Bugun maza qilamiz Bugun ekanda. maza qilib dam olamiz. Telefonlarni o'chirib qo'yamiz. Bo'ladi. Ey, bu nima qilganingiz aka? Ko'zga qarab yursangiz bo'lmaydimi? O'zinglarga hech narsa qilmadimmi? Uzr, men haligi eski mashina ekanda nima qilasiz endi, tormoz отказ qilib qoldi. Ha, xavotir olmang uka, xohlagan joyingizga olib boring. Men qilib beraman uka, meni bo'ynimda. Yurda ishi bor. Hozir. Oshnama orqa kapot bilasan, qolon turadi. To'g'irlataman deb yurmagan. To'g'irlatadigan bo'lsang, orqa kapotda 1,5 ming dollar narxi tushib ketadi mashina. Undan ko'ra yangi qildirib, nima qilasan bularga rahm qilib. Bo'ldi. Rahmonlik qilma. Bo'ldi, tushundim, ketdik. Aka, yangi mashina edi. Menga qarang aka. Buni o'zini to'g'irlab bermaysiz aka. Bu detallari kamida 600-800 dollar ketadi. Menga hammasini yangi detal olib berasiz. Yangi mashina edi bu, qarang mana. Uka, Menda unaqa pul yo'q. Men mana shu mashinada, eski mashinada odamlarning yukini tashib kun ko'raman. Uyga to'plab qo'ygan 1 200 000 pulim bor. Xohlasangiz o'sha pulni olib kelib beraman. Qolganini 2-3 oyda qilib beraman deyman. Aka 1 200 000 pulingiz bunga nima bo'ladi aka? Bilasin, falon pulli mashina bo'lsa, o'zi yaqinda olib chiqqan bo'lsa bu mashinani aka. San qarabroq yurmabsiz jon aka. Bo'pti, unda bunaqa qilamiz aka. Hozir ustaxonaga boramiz, narxlatamiz. Bori pulingizni ertaga olib kelib berasiz. Lekin aka aytib qo'y, qolganini 2 oyda qilib berasiz. Xo'p.